Good to see you dear english learners uh, welcome to the course yana bir bor ko'rishib turganimizdan xursandman dear english learners ingliz tili o'rganuvchilar bugun 9 unitimizdan xudo xohlasa elementary course davom ettirishni boshlaymiz xullas elementary level kursimiz 9 unit uh, mavzumizga e'tibor beradigan bo'lsak tak, mavzumiz today's topic is going to be about comparative superlative adjectives have e kabilar bilan bo'ladi xo'p kitobimizni ikki xil holatda tushuntirib ketaveramiz to'qqizinchi ochib olgan bo'lsangiz unda boshladik comparative superlative adjectives degan mavzumiz ekan ho'p uh, let me explain you about comparative and superlative comparative nima superlative nima ophий mavzumiz haqida qisqacha yondashib boshlaymiz xullas bugungi mavzumiz it's all about hmm, lets say i wanna write it sayhere shu yerga yozaman adjective deb adjective it means that adjective ya'niki sifat degani adjective bu o'zbekchasiga demak sifat degani ekan sifat so'z turkumiga kiradi so'z turkumi nima turkumlar bular hammasini albatta tushuntirib beraman kurs oxirrog'ida ya'ni sifat son olmosh ravish ot fe'l kimdirlar biladi kimdirlar bilmasa o'sha asta asta bularni ham ko'rib o'tamiz xullas kelinglar shu sifat haqida gaplashamiz sifat o'z nomi bilan sifati качествasi qanday qanaqaligi kabi narsalarda biron narsani misol uchun yaxshi yomonligi kabi narsalar bular sifatlar xullas sifat biron narsani aytaylik stol stul yoki oyoq kiyim yoki qanaqadir bir texnik uskuna hokazo narsalar bo'lishi mumkin bular sifatlarga bar bularga sifatlar kerak bo'ladi ya'niki misol uchun yaxshi deyishimiz mumkin qimmat arzon eski kabi so'zlarimiz elementary so'zlarimiz hammasi sifatlar bilan kelib tushuntiriladi misol uchun eskirgan aytaylik buyum eskirgan mebel yoki yangi oyoq kiyim hokazo hokazolar so let me move on to the adjective adjective uh, уjе adjektiv nimaligini qisqachasiga tushuntirib o'tib ketdik ya'ni sifat ekan sifatlarimiz ikki turga bo'lib o'rgansak bo'ladi ну ikki turga demaymiz shunday shunchaki bo'lib olamiz biza ya'ni komparativ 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 va Superlative. deb yozib olamiz superlativstuen uh, uh, ko'rinarlia menimcha так comparative, super superlative. hop comparative degani bu nima degani Comparative sifatlarimiz bular taqqoslovchi taqqoslovchi taqqoslash deganida короче superati bo'lsa orttirma orttirma ko'rinishdagi ya'ni orttirma darajalardagi taqqos taqqoslash bittas bittasi esa orttirma darajadagi sifatlar daraja deb yozamiz misol endi bu ja grammatik yondashib bundoq vahima qilib yozish shart emas прosta komparativ superlaiv degan ikkita turga bo'lib oldik bizaga bu nima uchun kerak let's let's look at the comparative first birinchi komparativga qariz keyin qaaz comparative, comparative bizaga bitta narsa ikkinchi narsadan kattaroq bitta narsa ikkinchi narsadan kichikroq arzonroq qimmatroq xullas ikki narsani taqqoslash uchun kerak bo'ladi demak qoida qilib yozib qo'yamiz ikkita e, narsani narsani taqqoslash uchun taqqoslash qoslash ikkita narsani taqqoslash uchun kerakda endi bu narsa ikkita narsani taqqoslash sizlar ham taqqoslash deb yozaman pdf qilib bu narsani telegram gruppaga tashlab qo'yaman gruppamizga gruppamizni hali e'lon qilmadim xudo xohlasa gruppalarni ham e'lon qilib chiroyli qilib bu narsalarni aytaman va bular shu telegram top gruppadan topasiz ho'p ikkita narsani taqqoslashda ishlatiladi İş, ishlatiladi ho'p nimada ishlatiladi ikkita narsani taqqoslash endi savol shu yerda ikkita narsani taqqoslashda ishlatilsa qanaqa faqat ikkita narsa bo'lishi kerakmi yo'q ikki xil gruppa bo'lishi mumkin a gruppalar b gruppalar umuman bir narsani ikkinchi narsaga deganim misol uchun bitta qanaqadir uyushmadagi kimdirlar va nimadirlar va ikkinchi qanaqadir yana uyushmada kimdirlar va yana nimadirlar bor qaysi uh, yani uh, bir katta yoki kichik yoki teng hokazoi mana shu narsani taqqoslab ko'rib şey yurish uchun общий hisobda komparativ degan bizadagi ko'rinishdagi sifatlar ishlatilib ketilaveradi ya'niki aynan bir ikki deb turib siz ikkita narsani olib bir biriga taqqoslashingiz shart emasda misol uchun katta katta, katta narsalarda ham taqqoslanib ketilaveradi let's s smeam uh, bir ikkita example ko'rib o'tib ketamiz misol uchun aytaylik men har doim darslarda ham tushuntirganman afrika deymiz afrika is hot to'g'rimi hot hotter uh, than deymiz o'zbekiston mana oddiy simple tushunarli bo'lgan uh, nima example shu yerda afrika o'zbekistondan issiqroq ya'ni katta bitta qita o'zbekistonga ko'ra issiqroq bo'ldi demak biza bu yerda taqqosladik endi demak tushunib nima taqqoslash endi esa uni qanday yasash bilan qisqacha to'xtalb o'tib ketamiz qarang taqqoslovchi ya'ni komparativ sifatlarni yasashni ikki turi bor birinchi turi birinchi turi kichkinalari misol uchun cold sovuq hot issiq yana nima easy oson awesome, chip chip arzon yana nima chip tol uzun short kalta to'g'rimi kimdirdan dur, kim uzunroq kimdirdan dur, kim kaltaroq short hokazo kabi bir bo'g'inli bir bo'g'inli sifatlar uchun ya'ni bizada sifatimiz bir bo'g'in bo'lishi kerak Tak, bir bo'g'in bir bo'g'inli sifatlar uchun sifatlar uchun bir bo'g'inli sifatlar uchun biza hammasi bular er qo'shimchasini olish kerak tushunarli bu o'zbek tilida ham qo'shimchalar bor qo'shimcha degan narsani tushunishimiz problema bo'lmaydi er qo'shimchasini oladida va bu undan keyin er qo'shimchasini olib bo'lib endi zan bo'ladi zan zan degani ga qaraganda chem ruschasiga ga qaraganda nuqta nuqta ga qaraganda ga qaraganda ya'niki mana shu zan nimadandir misol uchun aytaylik yana nuqta nuqta tuchoriyli buni ko'proq ekzample ko'rib o'tib ketamiz bu narsaga misol uchun sovuqroq aytaylik mening xonam senikidan sovuqroq may room is colder colder than yours siznikidan sal sovuqroq degan ma'noda ishlatildi demak o'sha ko'rib turganingizdek mana bu yerdagi yer qo'shimchasiga e'tibor bering colder than your room. endi shunda yer qo'shimchasini qo'shdik mana bu yerda t ikkita bo'lib qoldi nimaga shu narsaga to'xtalib o'tib ketamiz mana bu yerda unli harf bitta ikkita undosh o'rtasida bitta unli bo'lib qolsa bitta harfga ko'payib qoladi bu narsani menimcha bilsalar kerak l y qo'shimchasi ya'ni y qo'shimchasi kelganda bu narsa o'zgarishini ham bilamiz to'g'rimi tol bu o'zi holatida yana qanaqa xot bek deb yozaylik misol uchun katta degani to'g'rimi bek bek o'sha mana mening xonam seni xonangdan kattaroq desangiz misol uchun bek to'g'rimi begda ham xuddi boyagi holat bitta unli kelib qolyapti o'shaning uchun bu bitta gega ko'payadi endi bu narsani o'rganish uchun ozginagina nima deydi mana bu unliligiga qaraysiz bo'ldi hozircha j tushunolmay qoladigan bo'lsangiz shu holatida yodlab oling bir sakkiztami <imitation> maksimum kelsa sakkiztagina shunga o'xshash so'zlarni ko'rib qolishingiz mumkin demak birinchi holatda bir bo'g'inli sifatlarga er qo'shimchasi qo'shilishi koşu orqali yasalishini tushundik komparativ ikkinchi holati ikkinchi holatida endi bir bo'g'inlidan ko'p bo'lganlari bor to'g'rimi ya'niki ikkinchi holati misol uchun katta bo'g'inli ya'ni ko'p bo'g'inli misol uchun komfortbl nima degani Comfortable. ya'ni qulay degan Expensive. expensive qimmat degan to'g'rimi misol uchun ekpensiv komfortabl ekspensiv uh, mm -hmm. uh, shunga o'xshash yana so'zlar bor misol uchun beautiful aytaylik beautiful chiroyli uh, bu kabi fe'llar ya'ni bu kabi fe'l deb debman nima deydi bu kabi sifatlar buni buyo qo qo'yib qo'yayli -qo -qo bu kabi sifatlarimiz adjektivlarimiz oldigi o'zini uh, oldigi mana bundoq yozamiz mana bu tomondan oldiga more degan qo'shimchani olish kerak ya'ni more my room is more tuchunrli ya'ni more qalinroq qilamiz more qo'shimchasini oldi demak more nima oldiga oladida misol uchun nimadir narsa qanaqadir edi more endi yozasiz comfortable than than ya'ni uh, more comfortable zan than uh, tushunarli bo'llar bo'ldi menimcha qanaqa qilib yozilishi endi my handwriting is very poor i don't know why than yani, mana than nimadandir endi tushunarli bo'llar demak Uh, bitta example keltiramiz misol uchun my mening o'sha gap my let's say office my office is my office emasda, misol uchun qimmat deylik my car is more more expensive more expensive than uh, then let's say his then his then his car hmm car endi bu elementary gap oddiyroq shunaqa qilib tuzib ketaversak ham bo'ladi tushun olish uchun так demak shunda mor qo'shimchasini tushundik a my car is more expensive than his car ya'ni uning moshinasidan ko'ra qimmatroq degan Uh, ko'rinishda işte, tushunarli bo'ldi demak hop buni ekranni sal kattaroq qilaylik xo'sh alright so my car is more expensive than his car shunda mana shunaqa qilib gap tuzib ketilveradi yoki okay. our house uh, our house is more comfortable Tewel. our house more comfortable than, than our then our neighbors neighbors then our let's say then our neighbors neighbors house our house then our bors desak bo'ladi qo'shnilarimiznikidan ko'ra ya'ni qo'shnilarimiznikiga qaraganda degan ma'noda neighbors bu yerda tutuq belgisi qo'yib qo'ydim tepasiga our house is more comfortable than our neighbors ya'ni qo'shnilarimiznikiga qaraganda ancha qulayroq ya'ni komfort komfortniyroq degan ma'noda ishlatildi dear students demak bu birinchi va ikkinchi ko'rinishlari tushuntirib berildi dear students так our neighbors <coughs> endi shunda mana ikkinchi ko'rinishi mana birinchi ko'rinishi so my dear friends let's move on to friendssuperlativ form endi superlativ formasiga uh, nazar tashlab o'tamiz superlativ orttirma daraja Endi superlativda qanaqa bo'ladi superlativda hech qanaqa taqqoslash yo'q ya'ni endi bu yerda taqqoslamaymiz biz. bu yerda ham xuddi shunday ikki turga bo'lib o'rganib olamiz birinchi tur bir bo'g'inli sifatlar ikkinchi tur ko'p bo'g'inli kelinglar bir bo'g'inli bu bo'g'inli sifatlarni ko'rib chiqamiz bir bo'g'inli sifatlarimiz o'sha şey gap hot tall, short short Hmm. chip bek mm -hmm, small kabilari endi uh, bu kabi sifatlarimiz bir bo'g'inli va ikkinchi ko'rinishdagi sifatlarimiz ikki bo'g'inli uh, ikki va ko'p bo'g'inli ikki va ko'p bo'g'inli ko'p bo'g'in buğun, bo'g'in buğun, bo'g'inli sifatlar ya'ni yozilishi sal ko'proqda bo'g'inli sifatlar ikki va ko'p bo'g'inli sifatlar bular nima bu yerda ham xuddi shunday birinchisimiz bu bir bo'g'inli bo'g'inli sifatlar bunisi esa ikki bo'g'inli ikki bo'g'inli sifatlar sifatlar endi dear students bir bo'g'inli bunisi esa ikki bo'g'inli sifatlar bo'ldi sifat sifat sifatlar gap bo'lindi part endi yani bu ikki bo'g'inli bunda ham xuddi shunday o'sha misol uchun mod modern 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 degan so'zga gap yo'qda aytaylik romantik kitobdan qaradim romantik ya'ni romantichniy degani qanday romantik romantik yoki kitobdan endi ko'ra olsak bo'ladida bir ikkita ko'p bo'g'inli sifatlarga expensive beautiful uh, polite polite xushmuomala degani misol uchun polite wonderful deyishimiz mumkin wonderful full deyishimiz mumkin expensive save kabi endi ekpensivni ikki marta yozdik shu xullas yozaveramizda nima farqi bor sifat bo'lsa bo'ldia bizga. ikki bo'g'inli sifatlar demak ikki turga ajratib oldik. bularni ham yasalish turini tezlikda ko'rib o'tib ketamiz, dear students. So, let's see. Let's see. see first this part. Mana bu sifatlarni ko'rib chiqamiz bu sifatlar birinchi o'rinda uh, comparative'dan ko'ra farqli o'laroq oldiga tze artiklni oladi постоянный va bu tomonga yast like it. qo'shimchasini oladi tushunarlimi iyas qo'shimchasini oladi ya'ni natija nima bo'ladi misol hottest ikkita tagi ko'payib qolaveradi ko'payib qolishi xuddi shu biggest tushunyapsizmi so, biggest biggest bo'lsa o'sha eng kattasi holatida ketilaveradi tushunarlimi yast qo'shimchasi qo'shilib hokazo ana shundoq ketilaveradi ya'ni ysnhun qanday qo'shishdi demak ko'rib oldik z bilan yesga e'tibor berasizlar mana shu qo'shilib kelishi bunda ham xuddi shunga o'xshab ya'ni bu yerda faqat salgina boshqacharoq endi bu qo'shimcha olmaydi o'ziga наоборот z most bo'ladi the most ya'ni the most polite the most romantic the most wonderful the most expensive kelinglar example gap yozib qo'yaman tagidan bu unaqa qiyin emas superlativ superlativ qoidasini bilib olsangiz bo'ldi ho'p qoidasi shundayki superlativ gaplarimiz bizda ishlatiladiyu superlativ bitta uyushma bo'lsa bitta uyushmada eng zo'r bittasini tanlaysizu misol eng zo'r bittasi mana bu bo'lsa manashu o'shalarni ichida eng zo'r vat, man ajralib turibdi farqligina bu ajralib turibdi qizil nuqta misol mana shuni qolganlariga nisbatan zo'rligi uchun aytasiz siz eng eng zo'r deb yozaman yomon yomon yoki qanaqadir sifatdada endi zo'r yomon yaxshi qimmat вобще o'tganida eng eng o'tganida o'sha eng zo'rimi yomonimi nimasidir bo'lsa eng zo'r yomon o'sha bittasi gruppani ichida aytib o'tiladi misol misol aytaylik telefonlarni eng arzoni misol uchun bo'lishi mumkin redmi endi yoki nokia deylik nokia hozir hech kim ishlatmayapti nokia aytaylik nokia is the z qo'shimchasi qo'shilishi kerak dedim is har doim adjektivlar oldidan ishlatiladi z chip pest chip es qo'shimchasi oldi chip nokia is the chippest pfone tamom ya'ni biza tushundik nokia qanaqa telefon ekan eng arzon telefon ekan yoki yoki deyishimiz mumkin eng qimmat mashina rolls royce misol uchun Rolls shunaqa olai royse rolls royse endi rolls roysni yozolmadim roys royse rolls roycs Roy. Rolls. royse rolls royse Rolls. mana bunaqa eda shunaqa bo'lsa керек, Rolls royse is the түрі де, most is the most ekspensiv car eng qimmat moshina eng qimmatda u qanaqadir jamoa moshinalar ichida eng qimmat bittasidan bo'lib turibdi mana shu moshina demak bunimiz albatta most qo'shimchai oladi va hga e'tibor berib qo'yamiz tamom students mana shu narsa superlativ va nima superlativ va comparative sifatlar turkumiga kirdi now let me do some ming superlative sifatlarni alohida qilib yozdim va comparativeni comparativeni yashil bilan yozsak bo'ladi to'g'rimi komparativ yo'q komperativ yashil qilsak bo'lmas ekan ko'k komperativ taqqoslovchi superlativ demak eng zo'ri deb ikki turga bo'lib oldik dear students everything is clear i guess so now let's move on to this one our house is more comfortable uh, than our neighbors hokazo hokazo endi grammatika qismiga o'tib yana bitta joyi qoldi grammatikadan have got degan narsani tushuntirib o'tib ketishim kerak uh, bu juda yam oddiy hop ther students bizda de, uh, have degan narsa bor edi subject plus have plus now to'g'rimi ya'ni Uh, now degan ya'ni menda nimadir bor misol uchun i have i have menda bor to'g'rimi i have a book menda kitob bor has nimada ishlatiladi he shida ishlatiladi to'g'rimi she has a let's say cat she has a cat ya'ni u mushugi bor bu juda yam starter elementariydag gaplar ho'p um, yo'q deb aytishimiz uchun qanday aytamiz subject plus uh, i don't have yoki she he she it bo'lsa doesn't have hozirgi zamonda albatta o'tgan zamon bo'lsa did bo'lib ketadi xo'p mayli she doesn't have endi ikkalasiga ham farqi yo'q nima ishlatiladi have oo'zi ishlatiladi chunki das borda has ishlatilmaydi to'g'rimi plus now e'tiborli bo'lamiz she doesn't have a cat she have a cat ya'ni uni mushugi yo'q bunaqa oddiy gap tuzmang nu no, просто men vaqtdan yutish uchun shunaqa tezlikda gap tuzib -tuz ketyapman dear students так demak mana bu bitta formula va bitta negativ shakli uchun tuzilgan formula ko'rib oldik a endi mana shu yerda biza so'roq shaklini do doesni oldiga chiqarib yasardik ya'ni does she have a cat. ya'ni senda bormi do you have do you havea do you have do you have a do you have a laptop Laptop. top ya'ni noutebuging bormi degan ma'noda do you have a laptop deb aytib ketaveramiz Do dani do, do. oldiga chiqarish bilan so'roq shaklimiz ham yasaldi demak bu 3 ta formulani yani tushun oldik 2 3. mana shu 3 ta formula bizga kerak bo'ldi endi ho uh, bu bizani bilgan общий biza o'zimiz tanigan ishlatib yurgan yoki grammatikalarda o'rgangan have has shaklimiz edi endi what is have have got have got nima have got bu speakingda ishlatiladigan speakingda ya'ni asosan gapiriladigan ingliz tilida bu ham speakingda ishlatiladi va bu asosan usa ga xosroq narsa ya'ni amerikaga xosroq narsa mana bu have has bo'lsa o'zini shaklida bu ko'proq writingda ishlatiladi hop writing writingda writing yozma shaklda ishlatiladi va bu formal formal foрмальныйq va bu british british holatidagi narsa tarjima bir xil bor degani have got ham tarjimasi bor degani farqi nima bular ikkalasi ma'no jihatdan bir biriga juda yam o'xshash va ba, pочtи bir xil teng ho'p fa farqi shunda have have got farqi formulasida bo'ladi subject plus i have he shega has uh, got huh? i have got something now qarang misol uchun she has got a car she has got a car she Has got, she has got a car. Unutma uh, şimdi asbo. Ende negatif şekli. subject plus have, has. Et bu beni, Plus not, plus got, plus now. Çünkü ne diyorlar, ne manada da çözdüzmüş olur Yani have, has o negatif koşul bitebi. She hasn't got. she hasn't ya'ni uni ko'proq emaslig she hasn't got she hasn't got a car she hasnt got a car ya'ni uni moshinasi yo'q demak uh, my dear students as you have understood tushunganingizdek bu yerdagi formula not qo'shimchasini ko olganini ko'rdingiz to'g'rimi have hasga uh, du daz ishlatilmasdan ketyapti sababi got o'zi

E, car tushunarli bo'ldi demak bu narsani maydalab rang berib yotish shart emas ya'niki o'zigiz tushunib oldingiz mana formulani dear students yanada fahmlab ajratib chiqishingiz kerak bo'ladi Xo'p, have has bilan has got gotni demak bir biridan deyarli farqi yo'q ekan faqat uh, gapirish uslubi yozilish uslublarida ozginagina farqlari borligini ko'rib chiqdik dear student this is all about this is almost all about grammar. grammatikani deyarli shu qismi endi bizaga grammatika pashti kerak emas ho'p va biza kitob bilan ishlashni boshlab ketamiz dear students now i want to tell you one ketamizhop bu yerda bitta narsani aytib o'tib ketaman grammatikada grammatikani tushuntirgandan keyin kitob bilan ishlamasangiz bir tiyinda tushunyapsizmi kitob bilan обязательно ishlab chiqish kerakda tushunib e, imkon qadar qarang mana bu joyda to'qqiz butun uh, bir bizada shunaqa grammatik mavzumiz bor it is it is in the north u shimolda deganida de? it is in the north ya'ni u shimol tomonda degan ma'noni beruvchi gap south janubda uh, east g'arb sharqda west g'arbda near the mountains dengizlarga yaqin daryoga yaqin near degani yaqin degani degani on, on the river degan daryo bo'ylab daryoda deganda de, gap demak bu uh, nima deydi yo'nalish ko'rsatkich predloglari yo'nalish predloglar bularni işte, eshitib ozginagina tushunib o'tib ketishingiz kerak bo'ladi keyingisi comparative adjectives e'tibor bering boya o'rgandik biza komparativ ejuktivlarni ho'p komparative ejuctives to'qqiz butun ikki qaysi birini afzal ko'rasiz mana bunaqa gapni yodlab keting misol uchun which do you prefer, london or Paris? bu narsani misol uchun elementariy levelda bo'lib turib mana shunaqa savollarni yodlab keta oladigan bo'lsangiz uji siz zo'r bo'lib ketasiz-da. Polni. просто yodlab olish kerak-da, shunchaki o'qib ketasizga well i'm from paris so of course I love paris parijdaman Parisdan Parisni yaxshi ko'raman debti london is bigger than Paris. london big Parisdan kattaroq it's true Paris is much smaller but it is more romantic kichkinaroq lekin romantik deyapti yes this is what people say odamlar aytadi and food is better ovqatlari ham yaxshiroq deb aytib ketyapti mana shu narsa qoldirib ketibmiz ho bu narsani ham aytib o'tib ketaman better nimaligini keyingisi well, so sure that mm, unchalik amin emasman bu narsaga deb gapirib ketyapti big bigger romantic demak more qo'shimchasini oladi more romantic bo'ladi small smaller mana shunaqasiga ge... ketilaveradi mana sizga uh, ajektivlar tollar oladi expensive more expensive bo'ladi boya aytib o'tib ketganimdek va bu yerda sizga uh, adjektivlarni beryapti o'qib o'rganib ketishingiz uchun va mana bu yerga uchinchi mashqqa e'tibor beramiz hop uchinchi mashqda i think tower tower is than, uh, tower is than than thinkger clenmi endi nima bo'lsa тk qanaqadir narsadan kattaroq men o'ylashimcha deyapti i think metro is i think i think i think ya'ni o'ylaymanki i think the people is more politer polite mana bu yerda ko'rdigan more polite sorry more polite than uh, than russian people let's say so ruslarga qaraganda bizanikilar deyishingiz mumkin yoki oppsid yoki boshqachadir misol qarama qarshisidir xullas nima bo'lganda bu ham buni ko'rib o'rganib chiqish kerak va listen and compare uh, practice the line ya'ni eshitganingizda liniyada har bitta qatorda berilgan gaplarni eshitib praktika qilib va buni bir biriga taqqoslab chiqish kerak bitta joyda metro eskiroq bo'ladi bitta joyda yangiroq bo'ladi shunga o'xshagan gaplar va mana qarang bir to'qqiz butun to'rt to'qqiz butun to'rtda nima deyilyapti cheaper easier bir narsaroq bir narsaroq bir narsaroq bir narsaroq tushunyapsizmi misol uchun paris bu narsani eshitib mana bu yerda rob degan bola gapiradi listen to the rob english man and works in paris complete his sentence va mana shu eshitgan gaplaringizni tushib qolgan joylarini shaqillatib to'ldirib to'ldirib tashlashingiz kerak dear students kerakright so endi Uh, comparing cities e'tibor bering yana komparing endi old bo'lsa older modern bo'lsa more modern boya ko'rdik cheap cheaper expensive exp more expensive to'g'rii big bigger small smaller safe safer dangerous more dangerous bad worse good better mana shu good bilan batni hozir o'rgatib o'tib ketamanda kelinglar mana shuni сразу ko'rib chiqaylikdaк o'zi tugatay deb qoldiku kitobda babirga bizga kerak ho'p qaranglar shunaqa mana bu jadvalni yodlab olib qo'yasizlar mana bu berilgan jadval kitob orqasi to'qqizinchi yunit ho'p mana bu jadvalda hammasi bor полniy nima bu jadval bu yerda bitta bo'g'inli sifatlar ly l y qo'shimchasi qo'shiladigan sifatlar ikki bo'g'inli sifatlar boya ko'rib o'tdik ketdik to'g'rimi bu narsani endi o'shalarni ichida bizaga kerak bo'ladigan bitta irregular ejektiv degani ham bor irregular ejektiv nima irregular ejektiv bu o'sha noto'g'ri fe'llar bular good bad or far better worse uer o'zgarib qoladi ya'ni o'zagi o'zgarib ketyapti better o'zgarib ketyapti ya'ni buni yodlash kerak u o'zi boshqachasiga yo'l yo'q the best the worst the firest bo'ladi eng yaxshisi eng yomoni degan ma'noda ishlatilib ketilaveradi a right eng zo'ri better better yaxshiroq the best ning zo'ri wo'rst yomonroq the worst eng yomoni tushunarli the farthest furthest eng uzog'i the further uzoqroq degan ma'noni bildiradi all mana adjective sifat comparative superlai mana shu narsani shuni yodlab qo'ying bo'ldi buyog'i уже man shuni tushuntirganim buyogi have have gotda ham xuddi shu gaplar ketgan past simple da had bo'ladi hokazo endi ktopga qaytamiz demak ha, bu qismi ham tushunarli bo'ldi praktis qismi ham bu yo'g'i asosan intonatsiyaga qarab intonatsiya haqida boshdan boshlab ta'kidlab kelyapman ya'ni pronunciation to'g'irlash listening eshitish hokazo hokazolarni bu narsa bilan cho'zib o'tirmayman chunki darsimiz juda ham katta keyingisi Uh, have got have got have you got a flat? I have got a um, so we have got we have got a nice flat in Camden. Have you ha, has Andrew? Has uh, has Andrew Andrew got a job? Charlie have has got plan uh, review the sentence which have got. Have got balloons, gutters. I have a nice plate. I have got a nice plate. I have a French. I have got a French. Has uh, he has got a business? Transman. Do you have must? Have you? Do you have must, Muvlade? Have you? Have you got? Have you got? A lot of friends, Charlie Have you got a lot of friends? Demek bu narsa çınarlı oldu. Have got, has got. I have got a bigger house than you. I have got. E bigger de koşup, zanını koşup. Baya atken korgan mağazımızdan berip kete yaptı, dear students. Hop, king ise Camden Market. Camden Market ge In the London's. London's Camden biggest market. London'da en katta şahar. Uh, big, bigger, popular, more. popular to'g'ri yeah, the most popular bo'lishi kerak edi superlativku uh, the most the most superlativ uchun the most popular busy is the busiest yes qo'shimchasini olish kerak bu faqat the artikle bo'ladi bizidagi est mana bunaqa bo'lib qoladi to'g'rimi i o'zgarib qoladi busiest good the best bo'ladi the best, best. mana shunaqa qilib ko'rib uh, mana bu yerdagi ajektiv ham yodlab undan keyin tushib qolgan gaplarni bu toе famousni o'rniga i but it is uh, for it, its market ya'ni the most famous the largest street market in the o'sha kamdendagi deb qo'yib ketish kerak to'qqiz butun sakkizn eshitsangiz ham bor albatta superlativ holatida ya'ni oldti superlativ holati bu yerda chipniki amazingniki lateniki cool hammasida famous large bularni to'ldirib chiqish kerak va tarjima ham qilib qo'yish kerak tekstni keyin esa its the biggest e'tibor bering superlativ boshlandi -berin. ya'ni superlativ boya ko'rsatib o'tganim toes ya'ni tushib qolgan joylarga buer ham to'llab qo'yib chiqish kerakda misol uchun it is the uh, hotel is the the biggest misol uchun bo'lishi mumkina biggest hotel is Luxembourg. it costs per night Ah, the most expensive. the most expensive. expensivesi expensive hotel is in lensborg Les, lensborg degan joyda de, bor ekan eng qimmat mehmonxona va bu uh, nimasiga it costs 70 uh, har kechasiga bir kechasiga yetmish ming pounddan ya'ni yetmish ming uh, britaniya pul birligida tushadi kak yevrodan sal kattaroq va central in london it is hian park it is itis qarang the biggest bo'ladi eng katta park to'g'rimi the biggest park in the central london is highly higdi park ekan to'qqiz butun to'qqiz eshitib sentenslarni to'ldirib qo'yishingiz kerak o'zingizni shahringiz haqida xuddi shunday making comparison qarang taqqoslash kerak Complete Complete the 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 sentence sentence comparison with opposite compa comparative adjectives. The music here is too loud. Can we go somewhere quieter? ya'ni xo ya, yani, bu yerdagi musiqa judayam judayam nima baland biron sal pastroq ovoz pastroq eshitladigan joyga borsak bo'ladimi ya'ni e'tibor bering mana bu quayterga e'tibor bering bu ikkita narsani bir biriga taqqoslamayapti mana bu yerda yer qo'shimchasini olgan просто tinchiroq joyga boro olamizmi mana shu yerdan ya'ni mana shu here dan mana shu joyimizdan tinchiroq joy bo'lsa bo'ldi chomsizmi e mana shu yerdan boshqa joyda taqoslashlab qo'yapti yoki arzonroq biror narsa olsa bo'lmaydimi misol uchun can we buy something cheaper ya'ni uh, yozaman shu gapni ham can we misol uchun can we buy can we buy something cheaper something can we buy something maden narsa cheaper cheaper arzonroqqa nimadir olsak bo'ladimi misol hech narsa ikkita narsani taqqoslabmayapman fa mundoq ko'zingizga ikkita narsani zen yoki nimadirlarni ishlatib taqqoslamayotgandek ko'rinaman просто nimadir arzonroq ola olamizmi chem mana shu ko'rgan ushlab turgan qimmatroq narsamga no, okay. qaraganda degan ma'noni o'zi fahmlab uh, tushunib the olaverasiza yoki qarangtya'ni o'nindagi avtobus juda yam e, poyezd juda yam sekin Is qarang uh, 11:30 train faster one Faster one? ya'ni tezroq bittasimi degan ma'noda you are late why were not you here earlier early nima degani erta degan, to'g'rimi vaqtliroq early no ko'rinadigan qilib yozaylikda earlier why were not you here earlier? ya'ni nimaga ertaroq kelmading degan ma'noda earlier tushunarlimi early year ya'ni nimaga ertaroq kelmading degan ma'noda earlier vaqtliroq kelmading degan. This flat is too far from the town center. I need somewhere yaqinroq near Near o'zi shu holatda qoladi near er nearer bu medyo memce something near somewhere near yakın rok joy bolsa boldu degen 5 minutes is too short for break i need longer one longer longer one yani uzun uzun rogu kerak menga degen this exercise too easy can i do something more difficult Bu exercise menga juda ham oson. sal qiyinrog'ini qilsam bo'ladimi degan ma'noda ketyapti dear students mana bu qismi juda ham muhim bitta qismlardan bittasi edi men buni qilib berdim sizlarga sizlar ham yotib olinglar shunga o'xshash gaplar tuzinglar buni bilamiz to'g'risini belgilab chiqish kerak noto'g'risi qoladi ho'p say bitta narsa nima qilsanglar qilinglar

va keyin uh, demak ki reading qismi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman dear students boshqa hech qanaqa uh, bir buni tushuntiradigan narsasi yo'q o'qib bitta bitta tarjima qilib telefon dekionarla bor yodlab olib qo'yish kerak bo'ladi va dear students town and country haqida ya'ni qishloq joylar shahar joylar pосsелка rayon qayer bo'lsa ham o'sha o'shalar bizda bor bizda park kinoteatr cherkov bizda masjid misol uchun yana muzeyima stoyanka shunga o'xshagan joylar bor misol haykal skverlar mana shunaqa hammasini mana aytiladigan joylar va qishloq joyda ham xuddi shunday ferma dala bog' o'rmon degan gaplar bor to'g'rimi dengiz daryo ko'prik hammasi bor mana kerak bo'lsa yigirma ikkitami narsa bo'ladigan bo'lsa shu yerda yigirma ikkita manabuda so'z bor bir biriga nomerga qo'yib chiqish shopping center shopping center nechinchi o'rinda turibdi misol uchun mana bu plaza shopping center bo'lishi mumkin ikki misol uchun shopping center bo'lishi mumkin steche yetti haykal misol uchun market marketimiz bizada bozor to'g'rimi besh misol bozor town hall shahar katta markazi town hall ham qayergadir yozilgan bo'lishi kerak town hode agar yozilmagan bo'lsa library. Mhm, mm town hall. qishloq markazi King street Xət, town hall hamma yig'iladigan joymi shunaqa joy bo'lishi kerak da street ko'cha Kuşa. ko'chamiz menimcha Tak, ko'chamiz berilmayapti-da. berilmabdida tomn hol manabu town hall, hall pримерно ko'cha endi ko'cha streetni bildinglar endi rasmdazloiz libraryni ko'rib turibsizlar mana o'n bir tushunarli bo'ldi qolganini ham bajarib qo'yasizlar payment degani yo'lak peshexod mana to'rt pesеход to'rt k degani bosh cherkov degani mana o'n ikkida turibdi ofis blok ofis mana hamma kompyuterlarda ishlab o'tiribdi bir misol petrol station mana mana bu yetda o'n gaz stansiya misol tushunarli shuni ya? yozib chiqib komparativ bo'layotgan joylarni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi va directions directions mana bu joyi judayam zo'r mana shu mapga e'tibor beringlar b bu map garantiya berib aytaman international english language testing system ielts o'qiyotgan yoki ielts o'qishni niyat qilib yurgan studentlar uchun ieltsda bilsanglar listening degan bitta ekzamen qismi bor misol uchun listening speaking alohida alohida ekzamenlarda speaking listening speaking reading reading writing to'g'rimi writing kabilar to'rtta skill bilan misol uchun baholanilsa o'shalarni ichida listening'i misol listening qismini bir o'zidan misol uchun kimdirlar yetti oladi kimdirlar sakkiz kimdirlar to'qqiz ho'p yetti olayotganingizda mana shu listening qismini ichida question savol turlarini ichida bitta ya'ni birinchi qismi ikkinchi qismida kelmaydi ikkinchi yoki uchinchi qismida asosan keladi ya'ni qiyinroq qismga o'tganda keladi map degan savol tug'ri keladi map degani xarita beriladi sizga ildaitein o'sha xarita o'sha xaritada joylar ko'rsatiladi o'sha joyni kimdir tushuntiradi sizga siz o'lsa o'sha joyga borasiz to'g'riga yurasiz chapga burilasiz chapdan o'ngga yurganingizda o'ng tomoningizda kinoga qarama qarshi joyda deb aytgan bo'ladi yoki restoranga qarama qarshi joyda de. desa misol uchun o'sha joyda de, a deb belgilab qo'ygan bo'ladi misol uchun a deb belgilab qo'yadi yoki petroldan o'tganingizdan keyin maktabga qarama qarshi ravishda deb b deb belgilab qo'ygan bo'ladi o'sha joy mana b ga yozib qo'yibdi chemes deb to'g'rimi mana shunaqa qilib belgilab topishingiz kerak bo'ladi bir oltita savoligiz так to'xtang to'rttadan oltitagachamidi mana shunaqa savollar map orqali bo'ladi map degani mana shu sizga berilayotgan savol bo'ladi endi to'qqiz hmm, butun o'n uch juda yam muhim to'qqiz butun o'n uch ya'ni bu yerda mana shu yerda siz turgan bo'lasiz hozir tasavvur qiling mana shu yerda turibsiz odamlardan yo'l so'rayapsiz odamlardan yo'l so'rayapsiz qayerga borsam bo'ladi desiz to'g'riga yurasiz streetdan ko'prikdan o'tasiz misol uchun mana bu o'tasiz chapga burilasiz misol например bu yoqqa ketdiz to'g'rimi o'ngga burilasizda bu yoqqa ketdiz to'g'riga yurib ketasiz dea buyoqqu ranabd misol svetofordan o'tasiz deydi skoga qarama qarshi joyda yoki yana bittasidan o'tasiz to'g'ri holdan chap tomonda deydi misol ko'ryapsizmi mana shunaqa narsani tushunishingiz kerak ko'chada kimdir sizda yo'l so'rasa yo'l berganda hokazo hokazo endi go along degan so'zni tarjimasini aytib o'tib ketaman og'zaki yozib olsangiz yozib oling uh, go along degani to'g'ri yuring degan george streech uh, past past degani past the bristol hotel hmm. e yeah, past the, uh, down over the bridge qarang okay. to'g'ri mana bu past o'tib ket degani past past the bristol hotel on your on your left ya'ni bristol hoteldan o'tib ket degan ma'noni bildiradi past over the bridge bo'ladi har doim e'tibor beringlar over the bridge misol uchun savollarda keladi past the bridge desa kimdirlar o'tib ket degani ya'ni ko'prikdan o't deganda yani. ko'prik ustidan o'tib o'tibyuboradi yo'q ko'prikdan o't degani over the bridge Uh, yonidan o'tib ketgan past bridge misol uchun mana bu yerda a distantsiya turibdi qarang mana bu yerda b distantsiya turibdi misol uchun yo'nalish turibdida uh, sizga past the bridge go and pass the turn, uh, pass the bridge dedi de. misol uchun turn left right endi xaritaga qarab chapga buril u'nga buril dedi yoki shu misol uh, mundoq qilaylik mana bittasi bu yoqda bittasi bi ikkalasi bi ham chap tomonda to'g'rimi o'ng e, tomonda bo'ldi o'ng tomoningda ko'prikdan o'tganingda it's on your left past the bridge deydideydi misol uchunda o'ng tomoningda ko'prikdan o'tganingda deydi nimaga iliingni qisqacha qilib tushuntirib ketyapman dear uh, ketypmanshuning uchun vaqtimiz ko'proq ketadi ho'p endi o'sha mana shu yerdan o'ngga burilganingda ko'prikdan ko'prik yetmasdan ya'ni ko'prikdan o'tib <melodim> ket ko'prik yonidan o'tib ketdi degan ma'noda ani aytadi misol uchun past no ko'prikdan o'tib olasizda ga borasiz b javob tushagiz xato bo'ladi tushunyapsizmi over the bridge no. Ores bridge over the degan over the bridge on your left oyoleftshun farqi bor bu narsani hali ilsda ham ko'raverasiz albatta as about turn left rondbout degan dumaloq narsa turn left chapga buril and go Uh, go up Park Avenue, doğru mu? Park Avenue'umuz kanı uh, Park Go down Paske çüpit yaptı, görebilsin mi? Pazlik bu kanı ben go down diyeyim Go down, yani bunu lisini eşit kereyim mi? O oh, eşit yanım yok, o yanım yok Go down Park Avenue, Park Avenue böyle bir uh, Go down, kette Past kette Over the bridge kette Go uh, through the corner go go the wood through the wood through the gunner boy up through through the wood any yani, or mom boy lap through the wood and go round round. Island again. Go around the corner and a project time. No island of wood. Go around the corner. hop through the wood and down the hill. One, two. Up to the hill. Hope. Go up. No. go under the railway bridge and under degani tagida deganida under the railway bridge railway bridge pasidan tushish kerakda to'g'rimi hop under the railway station go and up the hill ya'ni nimani ustiga chiq hill degani dalani ustidan de o't degan ma'noda bildiryaptida de. up to the hill uh, to the hill dalani ustida then go under the railway bridge ya'ni temir yo'l ko'prigini pastidan o'tyapti up to the bridge tushunarli bo'ldi up to the hill mana shu tarjimasiga mana shu yerdagi ishlatilgan so'zlarni tarjimasiga ozgina ozgina e'tibor berasizlar va to'qqiz butun o'n uch listenin qilamiz to'qqiz butun o'n uch listeing eshitib tushunmay qolgan vaqtingizda сразу aloqaga chiqing mumkin darajasida teacher sanjarxon xo'n deb yozsangiz обязательно o'zgartirmayman bu username'da telegramdan Chromedan meni topib olishingiz muammo bo'lmaydi Alright. so dear student this is all about for unit number 9. tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa albatta kontakt qoldirdim to'liq qilib qilinglar <laughs> xudo xohlasa 10 unitda ko'rishamiz nasib qilsa